Bu shahar ikkita yovuz uchun torlik qiladi. O, sen yovuzsan, bu rost. Ammo men super yovuzman. Nazarimda ajdar Jangchisi uyiga qaytyapti deb ay, buni eshitgandim. Va nihoyat o'yinqaroq kimdir paydo bo'ldi. Sendagi C qudratli ekan. Do'stingda ham hasharotlar. 5 nevrotar. Endi sizni boshqa erkatoyingiz bor. Xo'sh, o'sha bo'qani yo qo'rqitib yubordimi? Kim meni taqdirimni butkul o'zgartirib yubordi?